Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda xonanda Ulug'bek Rahmatullayev hamda Ziyoda Qobilovalarning bir-biriga bergan blitz savollarini sizlarga taqdim etamiz. Demak, kanalimizni kuzating. Ulug'bek Rahmatullayevning Ziyoda Qobilovaga savollari. Oilangizda qizlar ko'pligini bilaman. Bugun esa ikki o'g'il farzandning onasisiz. Aytingchi, o'g'il bolani tarbiyalashda qiynalmayapsizmi? Nimalarga ko'proq ahamiyat beryapsiz? Kenjamiz hali kichkina, lekin katta o'g'lim Kamron doimo o'z aytganini qildirgisi keladi. Lekin u aytgan hamma narsani muhayyo qilish to'g'ri emasligini bilamiz va iloji boricha qattiq qo'lroq bo'lishga harakat qilamiz. Ammo u gap so'zlari bilan bizni eritishni biladi. Bola 5 yoshgacha podshoh deyishadi. Erkalik qilib tursin. Keyin qat'iyroq bo'lamiz. Sizni Umida Mirhamidovaning shogirdi deyishadi. Shu rostmi? Va qachon ular bilan duet kuylashni rejalashtirgansiz? Ha, Umida Mirhamidova ustozim. Qo'limdan tutib san'at yo'liga boshlaganlar. Duetga kelsak, oq atirgullarni birgalikda Mening yurtim telekanalining loyihasida ijro etgan edik. Xabaringiz yo'q shekilli. Kelajakda yana hamkorlik qilish niyatimiz bor. Aytingchi, ayollarning hammasi ekstremal sport turlariga o'ch bo'lishadimi yoki faqat mening rafiqamda shundaymi? Doim parashutdan sakraylik deya veradida. Boshqalarni bilmadim-u, lekin men balandlikdan sakrash, tez yuruvchi attraksionlardan qo'rqaman. Nazarimda bu odamning xarakteridan kelib chiqadigan qiziqish bo'lsa kerak. Shaxsan men san'at va ishtiyoq bolalarimning yonida ko'p bo'la olmayotganimdan achinaman. Sizda ham shundaymi? Hamma ota-ona farzandi bolaligida ko'proq yonida bo'lgisi keladi, lekin san'atkorning ishida tartib yo'q. Bu aksariyat hamkasblarimizni qiynayotgan muammo. Ona sifatida bolalarimning yonida ko'proq bo'lishga harakat qilaman. Shu sababli farzandimizni bittaligida o'zimiz bilan olib yurardik. Hozir ikkita bo'lgani uchun birga olib yurishimiz qiyin. Lekin shunday bo'lsa-da, ular bilan o'ynashga, bo'sh vaqtim bo'lganda dam olishga birga borishga harakat qilaman. Ayni paytda qaysi orzuingizni amalga oshirishni istaysiz? Shukr, orzularimga erishib kelyapman. Qiz farzand ko'rish istagim ham amalga oshadi deb niyat qilaman. Ziyoda Qobilovaning Ulug'bek Rahmatullayevga savollari. Meni sev duetini kuylash haqida o'zingiz taklif bildirgan bo'lsangiz ham, unga klip suratga olishni uzoq o'yladingiz. Nega? Klip suratga olish kerakmi yoki yo'q degan ikkilanish bo'lgani yo'q. Lekin muxlislar ko'proq qirmizi olma qo'shig'imga qiziqishgani sabab birinchi unga klip suratga oldim. Shuning uchun ishimiz biroz cho'zildi. Lekin asosiysi bugun qo'shig'imizning klipi bor. Muxlislarga ma'qul keldi. Asosiysi ham shu. Bundan bir necha yil ilgari kuylagan duetimiz juda ommalashganini esingizdami? Meni sev ham uning muvaffaqiyatini qaytaradi deb o'ylaysizmi? Haqiqatdan ham birinchi hamkorligimiz kutilgandan ham yaxshi natija bergandi. U paytda musiqiy telekanallar kam bo'lsa-da, uning tinglovchilari juda ko'p edi. Meni sev haqida esa hozircha biror nima deya olmayman. Talab bor, tinglashyapti. Bu ham natija. Uchinchi farzandingiz dunyoga kelishi hayotingizda nimalarni o'zgartirdi? Juda bolajon insonman. Farzandlarim ko'p bo'lishini istayman. Chaqaloq hidini ham tez-tez sog'inib qoladigan odatim bor. Har bir farzandim tug'ilgach, ayrim salbiy odatlarim yo'qola boshlaydi. Farzandlarning tug'ilishi faqat yaxshilik olib keladi. Tajribamdan bilaman, qarindoshlar bilan ishlash oson emas. Sizning ham prodyuseringiz, ukangiz birga ishlashda muammolar kelib chiqmaydimi? To'g'ri, yaqinlar bilan ishlash juda mas'uliyatli. Doim qarindoshlik rishtalari ham borligini yodda tutish shart. Lekin jigarlarning o'rni boshqa. Senga ular kabi jon kuydiruvchi inson bo'lmaydi. Ukam Dilshod ish yurituvchim bo'lganidan xursandman. Erishgan yutuqlarimdan uning ham hissasi katta deb o'ylayman. O'zingiz haqingizdagi qaysi tanqiddan xafa bo'lgansiz? Tanqidlar doim bo'lgan va bundan keyin ham yo'qolmaydi. Ular orasida ko'ngilga tegadiganlari ham yo'q emas, lekin iloji boricha har bir gapdan kerakli xulosa chiqarib yashashga harakat qilaman, deydi Ulug'bek Rahmatullayev. Sizlarga ikki xonandaning bir-biriga bergan blitz savollarini taqdim etdik. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir.
bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.